Yüz bursa ham bizden cehan Majburlasin keçmeyman bıktan Ahir senle terik Asal, tug'ilgan kunlaringiz bilan hali sizga bundan zo'rlarini olib beraman. Rahmat, Jahon aka. Jahon aka, kuni suvligiga ham bilmadim, mashina ham terlab ketyapti. Terlab ketmagan u, suv qaynab ketgan. Oshxonadagi gaz plitani nega qo'yib olding? O'rtog'im aytdi, mashinaga gaz qo'ysa, rasxodi kamayar ekan. O'shaning uchun gaz qo'yib qo'ydim, sizni o'ylab. Voy, sekin, kalodingiz qat. Voy, bunaqa chuqurga tushmaydi. Rahmat o'rta, kech bo'lganda bezovta qildim yangi kuyovsan. Kalt yo'q-ku? Voy, sumkam ichida qop ketibdi. Bu mashinani sal avaylab haydaydi-da, asal. Men nima qildim? O'zi kelib urdi. Istalibami? Nis qilas, Jahon aka. Mana, mashina yuryapti-yu. Alo, Jahon aka, mana bu mashina vobshe yurmayapti. Zavod qilsam, zavod ham bo'lmayapti. Benzini bo'lmagandan keyin yurmaydi, benzin quyunga. Jahon aka, o'zingiz benzin quydirdingiz. Men benzin quydim, yonib ketdi. Nima qiling? Aylab, boshqasini berasiz-a? Mana!